Irda bilan turaman nahar nashta yo nahar nashta. O'ng qo'limda igna yo tizamda kashta yo tizamda kashta. Qalam qoshga yo qalam qoshga va'dasi boshqa ko'zi xumor mehri bilan bizga qarang vafoli yorim ey vafoli yorim ko'zi xumor mehri bilan bilasizlarmi vafoli yor deganda xayolimda faqat men aytyapsizlar deb o'ylayapman sababi mendaqa vafoli yor bo'lmasa kerak. Nimaga? Inson vafosi bilan shirin, vafosi bilan go'zal. Assalomu alaykum. İlk uchrashuv ko'rsatuvini doim kuzatib turgan aziz tomoshabinlar, yoshlarimizni qo'llab-quvvatlanglar va bizni ko'rib turgan yoshlarni taklif qilib qolardim. Baxtli bo'lishdan qo'rqmanglar va harakat qilinglar. Keling endi ko'rsatuvimizni ishtirokchilari jamoamiz bor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Xosiyat xonim Husanova. Güzel ayol, mani opam, alo Rahim. Rahmat, alo, rahmat, rahmat. Va ajoyib numerolog, tashxisni joyda qo'yadigan inson. Abdulla akam, Saykamal. Yaxshi keldinglarmi, qadamlaringizga hasanot, sozandalar. Ko'rsatuvimiz bugun juda ham fayzli bo'ladi sizlarni musiqalar ostida va biz yigitlarimiz bilan qizimizni taklif etamiz. Yigitimiz marhamat. Behruz Qayumov 26 yoshda Sirdaryo viloyatida tug'ilgan. Ma'lumoti oliy, kasbi o'qituvchi. Bo'sh vaqtlarida sayohat qilishni yaxshi ko'radi. Orzusi iqtidorli yoshlarni tayyorlash. Avvalambor assalomu alaykum ustozlar. Ismim Behruz, yoshim 26 da, Sirdaryo viloyatidanman. Kasbim o'zim san'at va madaniyat institutida 2 yil bitirdim. Aktyorlik to'garagidan rahbarlik qilaman. Hozir bizning ko'rsatuvimizga madaniyat institutidan kelgan talabaman desa, chaqirtirilyapti degan fikr bo'lyapti. Yana bitta qo'shimcha. Ani san'atkor ekan desa, hamma ham qizini berib yubormayapti. Shuning uchun ham kelgani rost. Uylanmoqchi bo'lgani rost. Endi oldinlari u gap bor edi. Oldin san'atkorga qizini berish yoki uylanish. Hozir urfga aylangan san'atkorlarga qiz berish. Hech xavotir olmanglar. San'atkorlardan yomon odam chiqmaydi. Chiqibsiz. Chiqibsiz. Oo, kamarbasti yigit ekan. Bo'ylarini qarang. Kamarbasti yigit ekan. Bo'ylarini qarang. Endi qizim bo'lsa shunaqa bo'yini o'cha chiroyli yigitlarga beraman degan odamlar bizani ekran qarshisida ko'rib turibdi. Sizni yoningizda turgan, devorda orqasida turgan qizim hali sizdan quruq qolmasa kerak. Rahmat, qizimizni taklif qilamiz. Zilola Eshmurodova 26 yoshda Samarqand viloyatida tug'ilgan. Ma'lumoti tugallanmagan oliy, kasbi o'qituvchi. Bo'sh vaqtlarida mashina modellarini o'rganish bilan shug'ullanadi. Orzusi mukammal ayol bo'lish. Assalomu alaykum. Yaxshi. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Ha, bu qizim ha, uncha-munchaga pavut jonlarini bermaydigan qizlar. Mana men degan artistlar o'tsin qator bo'lib. Yashang. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Ismingiz nima? Yoshingiz nechida? Marhamat, tanishtiring o'zingizni. Avvalambor hammaga assalomu alaykum.
اسمم زلاله یاشم 26 ده سمرقندم من زلاله یخش گلدیز من؟ سردار یا سمرقند آرسه هیچ گپ ایماز یخش رحمت الله کشکر جدی چرایلی گوزل سیز خاصیت پا نمه دیسیز امس امس خالص امس کم سیز من اینده امس بلا خاله شو قز جیانم بخت آشنب کسی برا طور توی نوز کسیب که تمندیب اطلالم تایار منا دیمک می سردار یا گی قرب کتب من سردار یا انا بویلاب کل بر بر باسب اویلاب کل جوشقن قشب کویلاب کل سیر تایلیگ ناز دل ناز اصلا دیزمه نرگیز سیر تایلیگ ناز دل ناز اما خالالا چکشو آلش نیوزه بیاده خبری یو خانو یاشلارمز هم چکسی نینده بز اما خالالا چکشو بولدیک بیخروز باشقتن زلاله گوزیز تانشترین گپلشیله تانشیله زلاله سرباماسه نمشقلست اوقیمه اوقشته نیچنچ کورس؟ اوچنچ کورس قیسه اوقش؟ سمرقند دولت اونیورسیتی ده باشلانغچ تعلیم یونالشی ده اوچنچ کورس بو اوقیمن سوالیز بوسه بیرین بو یاشیگچه نما اوچون اویلنمگنسیز من اوزو اویلنمگن سببه بیتته فرزندمه اویلده سیکن هممسینی قیلیب منه اندی اویلنیشگه شرایط قیلیب سیزیانیزگه کلدیم شو یاشیگچه نیمالیگه ایریشدیز شو یاشیمگچه ایتادیگن بوسم اللهگه شکر کوب نرسه ایریشدیم اوقیدیم ایشلدیم hammasini o'zim qilib keldim. Bu javob emas. Nimalarga erishdingiz? Aniq aytmaysiz. Tayinli ishingiz bormi? O'zingizning mashinangiz bormi? Uy joyingiz bormi? Tayinli aytadigan bo'lsam, viloyat Sirdaryoda uyim bor. Hozir bu yerda Toshkentda ham uyim bor. Toshkent propiskada, hozir Sergelida. O'zim o'qidim, ish joyim Yunusobod madaniyat markazida ishlayman. Ota-onani olib kelganmisiz yo'lda yo'ldan? Adam yoshligimda o'tib ketganlar, faqat onam bor, bitta onam. Ha. Uyoqda Sirdaryoda. Yo'q. Shotda Toshkentda. Olib kelgansiz. Shuni aytib ketingda qiziq qildi. Onam bilan yashayman, ana. Jiyaningiz kela oladimi? Ammajoningiz Toshkentga kelib? Endi yigit yoqsa ketaveramiz, qatga bo'lsa ham. Menga savollaringiz bormi? Xo'p, mana bola kimdiki, uka? Bola kimdiki? Voy ulak. Dadam, dadamga boraman deb turdi haldan biri. Voy to'g'ri. Iye, xosiyat ham to'g'li ekan. Shirgan. Biz endi o'ylayapmiz, endi har xil holatlar bo'ladi-da, shunga uzr-uzr. Endi qizarib xavotirda o'tdim. Quda tomondan ekan u bola. Quda tomondan kelganiga ming bor uzr Zilolaxon davom etiramiz. Juda soddasizda Jamshidjon. Zilola nimalarga qiziqasiz? Kelajakda orzuingiz turmushdan keyin qiziqishlaringiz bormi? Maqsadlaringiz? Qiziqishlarim emas, maqsadlarim bor. Ideal ayol bo'lmoqchiman. Ham ro'zg'ori, ham ishi, ham uyi, ham ota-onani, hamma xizmatlarini joyiga qo'yadigan. Ha, o'z sohangizda ishlash niyatingiz bormi? Albatta. Men masalan hozir oldindan aytaman, to'ydan keyin hozir ko'pchilik aytadi, to'ydan keyin u narsa bo'ldi, bo'lmadi degan narsa. Menga bitta shu maqsad, meni shuncha katta qilib, voyaga yetkazib, o'qitib, meni shu darajaga yetishimga sababchi meni bu dunyoda bitta onam bor faqat. O'sha onamni baxtli qilsangiz, etganini qilsangiz, bu yo'q hammasi besh deganda, men sizni o'zim boshimda ko'tarib, endi hozir pardani orqasida ko'rganim yo'q sizni. boshida ko'taraman deyapti, yo'q, ko'tara olmaysizlar dedi. Demak, mana eshitdingizlar, onalar bilan yashaysiz ekan. Vaqt kelganda, vaqt bo'lganda bular kelib turadi orada. Behruz, marhamat, yana qanaqa bir sizni qiziqtiradigan chet ellarga borasizmi? Oilada 5 ta farzandsiz. Oilada 5 ta farzand bizda. 5 ta farzand. Zilola, chet elga chiqishga, sayohat qilishga qiziqasizmi? Masalan, shu yil oxirigacha mashina qilib, keyin Dubay sayohatiga ketmoqchiman. Bo'ldi, agar Dubay sayohatiga boradigan bo'lsangiz, meni hozir ko'k Jiguli'm bor, birga ketamiz, bo'ladimi? Trendga chiqdi bola. Trendga chiqdi. Rozimisiz ko'k Jiguli'da Dubayga borishga? Men mashinada aylanaman, aylangani boraman demadim. Ikkita maqsadimni aytdim. Birinchisi, mashina olaman yil oxirigacha inshaalloh. Ikkinchisi, Dubay sayohatiga chiqib kelaman dedim. Ruxsat bersanglar, bular urushib ketmasidan ozgina ochiqlik kirgizinglar, aylanma. Kirgizing, o'shunaqa qiling. Qo'shingan raqam ulgurlarni. Keling, qizimizdan boshlaylik. Qizi xarakteri juda kuchli. Hammangiz sezayotgandirsizlar, qiz haqiqiy o'qituvchi bo'ladigan qiz. 8 raqam chiqyaptiki, bu boshqaruvchilik xususiyatiga ega bo'lgan insonlar bo'ladi. Rahbarlikka moyil. Bilasizlar, o'qituvchilar bir 30 ta 40 ta bolani shunda qo'lda ushlab turadi. Xuddi shu xossa xususiyat bu qizimizda bor. A, bolamizda aksincha sal yumshoqlik bor xarakterda. Hatto tug'ilgan yillari yo'lbars yili bo'lishiga qaramasdan turib, bolada ozginagina yumshoqlik bor, 2 raqam chiqyapti. Mabodo kimdir sal pastroq kelib qolsa, Allohdan bir mehr muhabbat tushib qolsa, bular ham baxtli bo'lib ketadi. Lekin menga bitta narsa bilinyapti, Behruzam oilali yigit. Qaysi ma'nodagi oilani yaxshi ko'radigan, ruschasiga aytganda xazyasvinni odam. Ota-onani qadrlaydigan, uyim joyim deydigan, uyim joyim deydigan yigit ekan. Men bularga savolim bor edi, bersam bo'ladi, bering. Sizga qanaqa xarakterli qizlar yoqadi? Menga xarakteri, ko'ngli toza, qalbi toza, uyda o'tirasan yo boshqa narsa emas. Hozirgi zamonaviy qiz bo'lib,
Kerak bo'lsa o'zim bilan birga ish joyimga, syomkalarga, boshqa-boshqa joylarga olib yurib, o'sha narsa kerak, qolgan hammasi bo'ladigan narsa. Yashang jiyan. Qanaqa kelin kerakmanga deb orzu qiladilar onangiz? Men onam o'zingga mos, zamonaviy bo'lib, o'sha sani meni hurmat qilsa bo'ldi. Necha yosh oyingizlar? Oyim 52 yosh. Hali yosh ekan onalari. Zilola ancha bilib oldingiz mana Behruzni. Siz ota-onangiz nima ish qiladilar, uka Zilola? Onamlarga keladigan bo'lsak, onamlar deputatlar, adolatdan, ham o'qituvchilar, 28 yildan beri o'qituvchilik qilganlar. Dadamlarga keladigan bo'lsak, vrachlar. Ziyoli oila. Aha, shifokor. Onam hamshira, oliy ma'lumotli emas. Men o'zim madaniyat institutida o'qib turib, hozir endi ishlayapman. Qanday bo'ladi bu yog'i? Ertaga masalan to'yda oilaviy teng huquqlik degan narsa bor. Rozi bo'larmikan? Siz ijtimoiy holatdan teng emasligini aytyapsizmi? Ha. Shu gapingizga bitta narsa aytib o'tib ketaman. Ota-onam hech qachon meni qarorimga qarshi chiqmaydilar. Chunki men oilada katta farzand bo'lganim uchun men qanaqa mas'uliyat his qilishimni va noto'g'ri qaror bermasligimni ular juda yaxshi bilishadi. Yuray, jiz aytayaptim, shu devorni orqasida nimadir bir katta bir baxt turganiga o'xshayaptimi? Qanday hislar bor, ha, ya'ni? Qanday hislar bor? Bu qanaqadir odamda o'zi bir ish qilib o'tgan bo'lsangiz, o'zi o'xshasa jiz aytadi. Hech narsa yo'q. Izgab yo'q-a? Devorda o'zi bor-a? Devorni orqasida o'zi o'ylagan yigit turmayotganini sezib turibdi. Zilola. Labbe. Siz turmush o'rtog'ingiz qanaqa bo'lishini va qanaqangi xususiyatlarga ega, ya'ni kostyum shim gastyuler yuradigan yigitlar bor va sportivni yigitlar bor, faqat krossovkadan tushmaydi. Salolik. Kasblarining ahamiyati yo'q. Ko'rinishlari mandan bo'ylari baland bo'lishi kerak, ko'rinish bo'yicha. Aha. Image bo'yicha ja o'zini qattiq ushlashlari kerak emas. Gansuyla taqib, stroge, salom aleykum, o'g'lingiz javobni tushartmasa. Xarakter bo'yicha ko'proq e'tibor beraman. Ham diniy, ham dunyoviy tarafdan bor bo'lishlari kerak. Zilolaxon, hozir aytayotgan fikrlaringizga menda o'ylab qolib, o'sha bola men ekanman, deyapman-da, lekin boshida. Yo. Jamshidga yana bitta narsa ham bor bu yoqda. Ikkinchi tomoni ham bor. Tanganing ikkinchi tomoni bor deganda boshida bergan savollaringizdan keyin yana sal orqaga qarab qaytib turibman. Boshida kirisha olmadingiz-da. Ana endi endi ochilyaptilar. Mana endi ochilyapti. Yo'q, qalbini ochish ham oson emas qiz bolani. Mana shunchalik gapirdi, demak, bu yerda nimadir iskira chiqyapti. Bering o'zingiz qiziqtirgan savollaringiz. Bularga yana mening savolim bor edi. Bering. Hozir erishgan narsam Toshkentdan uy oldim, mashinam bor, ishlayman, ishim bor deyapsiz. Bundan keyingi maqsadlaringiz nima? Yo shu erishgan narsalaringiz bo'yicha qolib ketmoqchimisiz? Yo'q, bundan keyin hozir endi meni maqsadim faqat o'zimni soham bo'yicha ishlab, iqtidorli, talantli yosh bolalarni olib chiqib, ularga o'rgatib, yurtimizga kerakli san'at vakillari qilib yetishtirish. Juda ham yaxshi, Zilola. Ha, o'zingizni Zilola qaysi davlatlarga borgan bo'lardik? Qoniqmadilar javobingizdan, jiyan. Qoniqmadingiz, javobni dadil bering. Shaxsiy hayot yo'lingizdagi maqsad. Javob emas bu. Siz hozir o'shanda javob emas deb turib, kasbiy tomonni aytyapsizmi yo shaxsiy hayot tomonidan? Shaxsiy hayot tarafdan. Ha, shaxsiy hayot tomonidan o'sha aytganimda onamni hoj qilish, turmush o'rtog'im bilan birga umra haj safarlariga borish, yurtimizga kerakli shirindan shakar farzandlarni yetishtirib, ularni kamolini ko'rib, birga baxtli yashash. Hozirgi kunda shaxsiy maqsadi uylanish, o'zini tengini. Aynan shu niyatga kelishgan. Baxtli bo'lish. To'g'rimi? To'g'ri. Zilola qaysi davlatlarga borgan bo'lardik? O'zim erkin kurashchi bo'lganman. Turkiyaga chiqib kelganman, Qozog'istonga chiqib kelganman. Bir sovrinlaringiz bormi kurash bo'yicha? Bir qanaqadir bir endi haligi nima deydi? Sportsmenda oddisiyan sportsmen. Braziliyada medalim bor, o'shandan 4-tasi. Hamma aytgan gaplarimdan qaytib oldim, meni kechiring. Nechta medal dedi? 150 ta. 150 ta. Behruz zo'r joyga tushyapsiz aka. Men sizning o'rningizda bo'lganimda shunday uylanardim. Shunda hozir men zo'r joyga tushyapmanmi yo buyoqmi? Yo'q, zo'r joyga kuyov bo'lib tushyapsiz aka. Yo, Zilolaga ham ajoyib yigit, juda ham mos. Eng qizig'i zo'r restoranlarda qo'qmay yurasiz. Kimdir maydalasa, hop. Siz nima qilib yurasiz? Yasha bersangiz bo'ldi.
Tayyor qo'riqchi deng. Faqat hali qo'lingizni mushqilib, nimaga ovqat qilmading deyotmang. Bu xato bo'ladi. Bu xato bo'ladi. Eng katta xato. Ehtiyot bo'lsinlar. Xolajon, siz ko'rgan ekansiz, nima deysiz? Zo'r qiz, juda ham mukammal, har tomonlama, ko'rinish bo'yicha, yutuqlari bo'yicha, hozirgi maqsadlari bo'yicha cho'chibroq turibman-da shu Behruz jiyan. Men uzr so'rayman, men haligani Temur xotindagi Adolatxon bor, o'shani ko'rsatdim. To'g'risi. Ana, ana. Lekin men shunaqa sportchi deb o'ylamadim. Yuzlari juda ham nazokatli, juda ayollarga xos, go'zal, ha, nafis. Mana ko'ryapsizmi, ujaligi partimayman deganingizdan keyin qanaqadir sizda istirob bor ekan deb o'sha yaxshi gap. Yo'q, men aytdim. Lekin bunaqa ayollarimiz eriga nisbatan juda boshqacha bo'ladi. Boshqacha bo'ladi, lekin oldida nafosatli, nazokatli ayolga aylana oladigan ayollar shunaqa kuchli bo'lishadi. Pardani ochaylik. Eng asosiysi farzandlaringiz sportga chanqoq bo'lib tug'ilar ekan. Sport bilan san'at juda ham zo'r. Onasi sportsmen bo'lgandan keyin uji u xolasa xolamasiz gigiyenalarga rioya qiladi. Sportga uji qadam qo'yadi. Adasi tegmatsa ham tegaversin. Bo'ldi, pardani ochamiz. Devorlar olinsin. Tot. Voy, ikkalinglar bir-biringlaringiz bilan ana ko'rishasizlar-da bu. Devorlar olinsin. Zilola, haqiqiy zilola ekan. Voy voy. Behruz haqiqiy Behruz ekan. A bo'yi baland, bo'yi baland. Bo'ylari balandgina yigit mana. Mana siz aytgan bo'ylari baland. Sizdan kabog deysiz. Yana kichkina bo'lib ketasiz hozir oldida. Lekin bu o'zi tug'ma. Jiyaningiz ham ana qarang, oppoq. O'tirib olinglar, o'tirib olinglar. Abdulakamga savol bermoqchiman. Nimaga Abdulakam? Ikkita oq farzandlardan ham nimadir bir raqamlar yo'q. Oppoq tug'ilsa. Ikkita oppoqdan yana bitta oppoq tug'iladi-da. Shirin toy tug'iladi. Nima bo'lyapti? Zilola bir narsa hislar paydo bo'lmadi degan siz aytgan yigit yo'q ekanmi? Yo'q, yaxshi. Qaray jiyanimiz, yaxshi ekanmi? Behruz, sen nima deysan? Pardan orqasida turganda boy aytganda biyoq sportchi, medallar 150likda. Men o'zim hozir boshqacha tasavvur qilib aytdim, yo'q, yaxshi, hammasi. Tasavvurimdagi, xayolim tasavvurimdagi vaqti boshqa narsa. Yaxshi. Ha, qo'rqib turdingiz? Boshqa yaxshi qiz chiqdi. Siz o'ylagandan ham yaxshiroq. Yaxshi. Demak, Zilolada o'ziga yarasha o'zbek iffati bor. Juda go'zal. Haqiqatan ham turmushga chiqib, oilasini baxtli qiladigan qiz deb peshonasiga yozib qo'yib. Siz mancha Abdulla akadan ham o'tadigan bo'lib qopsiz, odamshunos. Hozir topa nima deysiz? Qizimizga savolim bor. Marhamat. Endi turmushda mushti bor. Ba'zi erkaklar xotinini uradigan erkaklar bo'ladi. Mabodo turmush o'rtog'i shunaqa bo'lib qolsa, nima qilasiz? Yanch. Usulni qo'llab borasizmi? 150 ta medal turibdi opajon. O'sha bilan uradi. Medallar bilan. Mana siz eringiz urdi deylik, nima qilasiz? Yo'q, bu boshqacha narsa. Turmush musht, mushtiga chidagan yashaydi. Hech kim chidamasa turmush bo'lmaydi. Ne yashaydi? To'ppa to'g'ri. Demak, qanaqa qilib shunday qizib uradi erkak? Yoshligimdan shu bitta xarakterim bor. Uyda masalan endi bo'ladi, onam bilan tortishmovchilik bo'lib qolsa ham, yo qarindosh urug' bilan, o'rtoqlar bilan tortishmovchilik bo'lib qolsa ham, lekin shu bitta xarakterim o'sha vaqtda boshlandimi, men res ko'chaga chiqib ketadigan odatim bor. Eng zo'r uslub bu. Erkak kishiga eng nima xos, eng chiroyli odat shunaqa. Prosta o'sha insonni dilini og'ritib, qattiq gapirib qo'ymay deb ko'chaga chiqib ketib, o'zimga kelib, keyin kelib yana bilmaganda yana gap. Hozir topa zo'r savol berdingiz, juda ham o'rinli savol berdingiz. Bularni o'rtasida turmush qursa hech qanaqa baqir-chaqir bo'lmaydi. Zo'r bo'ladi. Bu oila baxtli bo'ladi. Ko'chaga chiqib ketar ekan. Zo'r. Bu yaxshi odatlardan bittasi. To'g'ri. Ikkalasini nima deydi, o'sha fikrlashlari mana suhbat jarayonida bilib oldik, bular bir-birini tushunib zo'r oila quradi, chiroyli oila quradi. To'g'rimi yana to'g'rimi? Fikrga keldim men. Ko'pchilik erkaklar bir xotin kishi juda chiroyli, men kelib baqir-chaqir qilib urushib o'tiraveradi. Baqirma! Ochinovas. Aytmagan ta'nasi qolmay, uydagilarni bosh. Aytmang gap, qo'y, yana betiga qarab yashaydigan tutrug'i yo'q oilada. Kechirasizlar, bitta latifa esimga tushdi. Bir yoshi katta odamdan so'rashibdi. Ayolingiz bilan urushib turasizmi desam, men urushim bilan ko'chaga chiqib ketaman dermishdi. Xo'p, keyinchi, keyin nimalar bo'lib? Bilmadim, o'shandan beri qaytganim yo'q dermish. Endi hozir bu yerda sizlar aniq javobni ayta olmaysizlar. Azgina bir gaplashasizlarmi?
Hani Behruz qo'lidan kelsa bir pela choyga taklif qiladimi? Choyga taklif qilsa borarmidingiz? Da odamni gaplashib ko'rmasdan turib bilib bo'lmaydi xarakterini. Juda chiroyli. Endi bo'ldi, albatta choyga taklif qilaman. Hozir masalan bugun shunday zo'r kunda o'tiribmiz. Aziz opamni o'sha yomg'irlarda qo'shig'ini qo'yib ikkalamiz bir piyola choy ustida. Baxtli bo'linglar. Bo'yich esdan chiqmasin. Yoshlarimizga ruxsat beramiz. Yaxshi, Mamadoriga bordim. Yakun yasaymiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Nargiz, bugun ko'rsatuvimizdagi yoshlar menimcha baxtli bo'ladi. Demak, siz ham baxtli bo'lishga haqlisiz. Ko'rsatuvimizga keling va kuzating. Sog' bo'linglar.